Mana darslar ham tugab oldi. Kechga nima rejalaring bor? Kechga kutubxonaga borib kitob o'qimoqchiman. Bir marta dars qilmasang-chi, kecha aytgan taklifim nima bo'ldi? Qaysi taklif? O'sha. Mohiy to'xta. Nima? Yaxshimisan? Yo'q, yomon. Xullas menga pul kerak. Yo'q, menda pul sizga beraverib pulim qolmadi. Nima qilyapsiz shuncha pulni? Ishim bor, ishim bor, menga hozir pul juda ham zarur. Uydagilaringdan so'ra, Mohiy. Dori kerak. Dori. Dori kerak. Dori. Bolam, bolajonim, nimalar qilib qo'yding o'zing bilan bolam? Axir otang bilan orzu umidlarimiz katta edi sendan. Yosh umringni xazon qilding bolam. Bolam. Yig'ishtir bunaqa ishlaringni. Men universitetga o'qish uchun kelganman. Ota-onamning yuzini yorug' qilishim kerak. To'xta.